Asta asta. Hasanboy. Tezki yugur. Keldi. Ya, qanday, zo'rmi? He. Assalomu alaykum. Qilib qo'yay bitta. Buyog'idan ham bitta. Oh, sonlar yaxshimi? Bu yerda turchi. Sonlar yaxshimi? He. Qanday bo'lyapti o'zi? Soy. Qayerga borib kelding? Qayta bo'ladi. Nima qilyapsan? Qayta bo'ladi. Yo'q ekanda. E, yo'qmikan? Obbo. Keyin endi nima bo'ldi? Keyin o'tib yo'qa imdi. Nima qildi? Yo'qa advarik o'tyapti. Keyin baq qildi. E, shunaqa qildimi? Voy, assalim mening. Zo'rmi o'zi? He. Men senga nima beray? Yesa sabimay. E, ikkovimiz do'konga borib kelamizmi? Yo'q. E, do'konga bormaymizmi? Eh. E, senga bir narsa olib berardim. Bir narsa olib beraymi? Messenger. Nima olib beray? Ha? Tushunmadim, qattiqroq gap. Ha? Mosincha. Mosinchami? Bo'ldi, mosincha olib beraman. Bo'ldi. Yana nima olib beray? Hech narsa olib bermay. Qattiqroq gapir-da. Sabimay. Ha. Ha, keyin mashina beraymi? Nima qilamiz? Ey, bu yoqqa, bu yoqqa, bunday qattiqroq gap. Ha? Damas abiya degan abing. Damas olib beraymi? Damas Chiqadigan Damas abing. Chiqadigan, qanaqa chiqadigan? Ko'rsatib berchi menga. Ko'rsatib berchi. E, ko'rsatib berchi menga, qanaqa Damas olib beray? Olib beraman keyin. Ha? Yo'lda yuradi-ku Damas. Ha, yo'lda yuradigan Damasmi? He. Ha, shunaqa olib beraymi? Katta bo'lsin. Katta mosini olib beraymi? Kichkinasi bo'lmaydimi? A, do'konda sotmaydi-ku uni. Sotadi. E, aldama. Sotadiga. E, aldama. Dadam shunaqa buyurdi. E, shunaqa buyurdimi? He. Qani? Uyda Qani? men buzda sovdim. O, buzda sovdingmi uni? Oppo. Keyin topolmadik. E, bo'pti, senga bitta shunaqa Damas olib beraman, bo'ptimi? Xo'p. Do'kondan olib beraman. Ketdik. Ikkovimizmi? Asta boramiz. Qaytib chiqib ketamiz, asta chiqib ketamiz, qaytib ko'rsat. Olib kelding narsa. Yo, olib keldilaringmi? He? Yo, bu yerdan qaytib chiqib ketamiz, asta bildirmasdan. Qaytib chiqib ketamiz. Asta chiqib ketamizmi? Yo'q. Ha. Qaytib chiqib ketamiz. Kim u? Oyisi.